Mənim bir azraq səmirəsəm bolsa, bədənni qüvvətləsəm bolsa, ayda 4 kilodan 7 kilogacha, 8 kilogacha bədənə əks təsirsiz, hormonsuz holatda normal səmirib, salopatlik, söhbətlik, yegan ichgandagi so'g'i sandalda kuch-quvvat tish to'soldi, jonliq, jo'shqin bo'lsam bo'ldi deydigan har qanday do'stimiz bo'lib qolsanglar. Yana shundaqla mening tinim bek ojiz, badanim ojiz, put-qo'limda mag'dur deydigan narsa yo'q. Odat shuncha quvvatli emas, atrofimdagilarga qaraganda ravrus emas. Samirtida badanga quvvatli qiladigan aqsillarni, mahsulotlarni iste'mol qilib baqdim, lekin izchil badan yig'iliqini oshirolmadim, samirolmadim. Yegan ichgan narsaning 1% unumini ko'rolmadim. Yegan ichgan quvvatli narsaning faqat chiroyimga chiqmayotdi, foyda qilmayotdi. Shu sababdan put-qo'llarim jonsiz, ruhsiz o'ltirib qolsam, beshim qayda, ko'z oldim qorong'ulashida. Yuqorqi ahvollar qarta haqiqiy tabobat bo'yicha ishlangan badanga aks ta'sirsiz, hormonsiz bo'lgan mahsulot topolmayapman. Buning oldidan nurg'unlagan badanda quvvatlaydi, samirdi degan mahsulotlarni iste'mol qilib baqdim, lekin izchil unumini ko'rolmadim. Qanday qilsam bir samirib, salopatlik, so'datlik, yegan ichgandagi so'qsandalik bo'laman. Haqiqiy tabobat bo'yicha ishlangan badanga aks ta'sirsiz bo'lgan unumini birda bir maydasiga mushlab turib, kapolat beradigan mahsulot topolmayapman deb besh qetayotgan do'stlar bo'lib qolsanglar, mush mazmunga haqsiz yurakdan birini berib o'tgandan keyin inkas rayoniga xo belgilarini ko'plab yo'lovchilar birga ostidagi yulduz belgisini bir besib o'tgach, sizlarga o'xshash o'riq avoq do'stlar bo'lib qolsa, mush mazmunda bir yo'lib o'tgach, oxirgi to'liq ko'rsanglar do'stlar. Mush yuqorqi ahvollarga qarata nurg'unlagan mahsulotlarni iste'mol qilib, unumini ko'ramagan bo'lsangiz, mana bizning 5 yildan buyon unumini birda bir kapolat yasab berayotgan, haqiqiy tabobat bo'yicha ishlangan, badanga aks ta'sirsiz, hormonsiz bo'lgan 42 xil tabobat xam material, shundaqla mig'izlar javridan mayilib ishlangan, ishtahoni ochadigan oshqozon, tal, jigar, börekning xizmatini yaxshilab turib, oziqlarning badanga shumirlashini ilgari suradigan, qon to'liqlaydigan, miyaning as tutish qobiliyatini yuqori ko'taradigan, uyqu sifatini alohida yaxshilaydigan, immunitet kuchini oshirib, umuman badanni quvvatlab, badanni tekshir tabiiy samaratidigan badan quvvatlash mahsulotimizni iste'mol qilsanglar bo'ladi do'stlar. Mahsulotimizni qaytadan bir to'ntish maqsadida mahsulotni yasash texnikasini ommagan asosda faoliyat uyushtirib berdik. Agar mushu badanni quvvatlab samaratidigan, samarib bo'lib, keyinga inib ketmaydigan, unumini birda bir kapolat beradigan mahsulotga ehtiyoji bor do'stlar bo'lib qolsanglar, shu ustiga chiqarib qo'ygan Abdullajon 2777 yoki 173 9903 2777 unlarni qo'shash orqali men bilan bevosita aloqalashib, bizniki unumini birda bir kapolat yasab berayotgan mahsulotimizni iste'mol qilsanglar bo'ladi. Unumi birda bir kapolat do'stlar. Men yana bir qitim deb qo'yay, unumini birda bir kapolat beramiz. Avval iste'mol qilinglar, undan keyin baho beringlar. Sizlarga o'xshash o'riq avoq do'stlaringlar bo'lib qolsa, mush mazmun to'liq bir yo'llab qo'ysanglar do'stlar. Rahmat.